assalomu alaykum buxoro davlat tibbiyot instituti xirurgik stomatologiya kafedrasi og'iz bo'shlig'i jarrohligi fani birinchi mavzu xirurgik stomatologik xonani tashkillashtirish va tarkibi poliklinika stomatologiya bo'limida foydalaniladigan asboblar bemorlarni tekshirish va qo'shimcha tekshirish usullari kasallik tarixini to'ldirish nol qirq uch u shaklida mavzuni xirurgik Stomatologi -stomatolog, stomatologiya kafedrasi assistenti xirurg stomatolog qambarova shahnoza alihusenovna olib boradi mavzuning maqsadi stomatologiya poliklinikalarida jarrohlik stomatologiyasi xonasi bo'limini tashkil etish asoslari stomatologiya poliklinikalarida jarrohlik stomatologiyasi xonasida jarrohlik asboblari stomatologiya poliklinikalarida jarrohlik stomatologiyasida bemorlarni tekshirish usullari qo'shimcha tekshirish usullaridan foydalanish kasallik tarixini to'ldirish qonun qoidalari va shakli bugungi kunda barcha shahar va ba tuman stomatologiya poliklinikalarida hamda umumiy somatik poliklinikalar tarkibida stomatologiya jarrohligi xonalari tashkil qilinishi va ularning kamida uch xonadan iborat bo'lishi lozim operatsiya xonasi o'n to'rt metr kvadrat sterillash xonasi o'n metr kvadrat va kutish xonasi umumiy xonalardan foydalanishga ruxsat etiladi stomatologiya jarrohligi bo'limlari asosan respublika viloyat va katta shaharlardagi maslahat beruvchi stomatologiya poliklinikalarida tashkil qilinishi mumkin bunday bo'limlarni tashkil qilish uchun shu yerdagi jarroh stomatologlarning soni yetti lavozimdan kam bo'lmasligi lozim bu lavozim uning nol besh hissa hajmidagi jarroh stomatolog lavozimi bo'lim boshlig'i lavozimiga o'zgartiriladi agar jarroh stomatologlar o'n ikkita lavozimga yetsa u holda qo'shimcha bir butun nol hissa hajmida bo'lim boshlig'i lavozimi berilishi lozim ushbu suratda poliklinika sharoitida xirurg stomatologning xonasini ko'rishingiz mumkin xonaning markazida ko'p funksional xirurgik kreslo turibdi u zamonaviy moslashtirilgan funksiyalar bilan o'rnatilgan yonida oynasimon stolik bo'lib unda barcha stomatologik asboblar turishi mumkin xonamiz tabiiy hamda sun'iy yorug'lig bilan ta'minlanishi zarur shift devor pollar kafel bilan qoplangan bo'lib tozalashga imkon yaratib berishi zarur xirurgiya xonasida issiq suv va issiqlik ta'minoti bo'lishi kerak stomatologiyk jarrohligi bo'limi kamida 5 ta xonadan iborat bo'lib bular kamida bitta o'rindiqqa mo'ljallangan operatsiya xonasi maydoni 23 metr kvadrat kutish xonasi maydoni 5 metr kvadrat operatsiya oldi xonasi maydoni 10 metr kvadrat sterillash xonasi maydoni 8 metr kvadrat va operatsiyadan keyin bemorlarni vaqtincha dam olish xonalari kiradi agar operatsiya xonasiga ikkitadan ortiq o'rindiq qo'yilgan bo'lsa u holda har bir qo'shimcha o'rindiq uchun 7 metr kvadrat maydon hajmida qo'shimcha joy berilishi zarur quyidagi suratda shifoxona tarkibidagi xirurgiya bo'limidagi xirurgiya xonasini operatsiya xonasini ko'rishingiz mumkin operatsiya xonasining markazida xirurgik stol turibdi va u xirurgik lampa bilan o'rnatilgan xirurgik lampaning yorug'ligi o'n karra kuchli bo'lib jarrohlik qilayotgan vaqtda barcha tomir va nervlarni ko'rishga mo'ljallangan xirurgiya xonasida undan tashqari kislorod apparati kislorod maskalari hamda defibrillyator bo'lishi kerak o'zbekiston respublikasi sog'liqni saqlash vazirligining 1992 yil 27 noyabr 624 buyrug'iga binoan tish vrachlarining ish yuklamasi stomatolog vrachlari bilan bir xil bo'lib shartli ish birligi bilan belgilanadi bir shartli ish birligi qilib shartli ravishda vrachni yigirma minut ichidagi ish hajmi yoki bitta tishni o'rta kars davolash vaqti qabul qilingan shunga ko'ra bitta tishni odatdagicha olish operatsiyasi bir shartli ish birligi texnik qiyinchilik bilan olish bir yarim shartli ish birligi shilliq qavat laxtaglarni ajratish hamda alvialar suyakni osteotamiyasi bilan olish uch shartli ish birligi deb belgilanadi tish vrachi yoki stomatologning ixtisosidan qat'iy nazar bir smenada ish bajarish mezoni olti kunlik ish haftasiga yigirma bir shartli ish birligi va besh kunlik ish haftasida yigirma besh shartli ish birligini tashkil qilishi belgilab qo'yilgan stomatologiya poliklinikalarida jarrohlik stomatologiyasi xonasida jarrohlik asboblari asosan xirurgik kasalliklar jarroh stomatolog tomonidan birinchi marta kelganida maxsus shпацеl yordamida tekshirish jarayoni amalga oshiriladi shpaтелlar steril bo'lib bir martalik ishlatiladigan bo'lishi kerak shpaцellar yordamida o'ng qo'l bilan bemorning og'iz bo'shlig'i bevosita tekshiriladi tanglay shilliq qavati til shilliq qavati til osti shilliq qavati lunch qavatlarida toshmalar jarohatlar borligi shpatel yordamida ko'riladi undan tashqari ma'lum bir kasallangan tishlarda perkussiya jarayoni ham amalga oshirilishi mumkin ishlatilgan shpatellar O, tashlab yuboriladi quyidagi suratda stomatologning eng asosiy quroli bo'lmay karpul ignasini ko'rishingiz mumkin karpul ignasi ko'p martalik bo'lib uning uchidagi ignachasi bir martalik hisoblanadi karpul ignasini ichiga maxsus ampuladagi anestetiklar kiritiladi bu ampulalar ham bir martalik hisoblanadi anestetiklarga misol qilib septanes, ultrakain anestezin ishlatish mumkin keyingi suratda steril latokni ko'rishingiz mumkin steril latokda steril skalpelning dastasi turibdi bu yerda latok yordamida barcha steril salfetkalar asboblar ishlatish uchun qo'llaniladi keyingi suratda stomatologik amburlarni ko'rishingiz mumkin stomatologik amburlar asosan yuqorigi va pastki jag'dagi tishlarni olishga mo'ljallangan quyidagi suratda yuqorida qush tumshuqsimon pastda esa to'g'ri ambur ko'rsatilgan keyingi suratda burchakli elevatorlarni ko'rishingiz mumkin bu elevatorlar yordamida bir ildizli barcha tishlar va yuqori jag'dagi ildizlar olinishi mumkin burchakli ildizlar o'ziga va o'zidan bo'ladi quyidagi suratlarda maxsus jarrohlik qaychilarini ko'rishingiz mumkin quyidagi qaychilar to'g'ri qaychilar deb yuritiladi undan keyingi qaychilar esa bukilgan qaychilar deb yuritiladi pinsetlar ham jarroh stomatologlarning quroli bo'lib ular xirurgik hamda anatomik pinsetlarga bo'linadi pinsetlar yordamida turli xil to'qimalar hamda a'zolar ushlanadi rang ba rang suratlarda biz shoflarni ko'rishimiz mumkin bu shoflar tayyor holatda bo'lib bir martalik ignasi bilan sotiladi bular asosan suriladigan hamda surilmaydigan shoflarga bo'linadi suriladigan shoflar oddiy ketkut hamda xromlangan ketkutlar qo'llaniladi oddiy ketkut 7 kunda xromlangan ketkut esa 14 kunda so'riladi oddiy ketkutlarni chuqur jarohatlarda qo'yish mumkin xromlangan ketkutlarni esa taranglashish xususiyati yuqori bo'lgan mushaklarga qo'yish zarur hisoblanadi chunki taranglashish tirishish kuchiga ega bo'lgan mushaklarda chandiqlanish holati 10 kundan keyin paydo bo'ladi shu uchun xromlangan ketkutlar o'n to'rt kun ichida so'rilish xususiyatiga ega hisoblanadi so'rilmaydigan shoflarga asosan ipak ot yo'li neylonlar kiradi va ular og'iz bo'shlig'ida besh kunda teri sohasida o'n hamda yetti kunda olinadi quyidagi suratda oddiy ketkutni ko'rishingiz mumkin u poliglukolitdan tayyorlangan keyingi suratda xromlangan ketgut ko'rishingiz mumkin bular esa stomatologiyada ishlatiladigan anestetiklar ya'ni og'riqsizlantirish uchun mo'ljallangan preparatlar bo'lib ular ampulalarda flakonlarda hamda maxsus ampulalarda karpul ignalari uchun ishlab chiqariladi quyidagi suratda yana bir marta karpul ignasini ko'rishingiz mumkin va uning turli hajmdagi ignalari sariq bu infiltratsion anesteziyalarda yashil esa o'tkazuvchan anesteziyalarda qo'llaniladi keyingi suratda kalgulyatorni ko'rishingiz mumkin kalgulyatorning ishchi qismlari monopalar hamda bipalardan iborat hisoblanadi kalgulyatorlar asosan uzoq davom etuvchi operatsiyalarda qon tomirlardan qon ketishini oldini olish uchun ularni kalgulatsiya qilishga qaratilgan hisoblanadi stomatologiya poliklinikalarida jarrohlik stomatologiyasi bemorlarni tekshirish usullari bemorlarga tashxis qo'yish maqsadida ular klinik jihatdan tekshiriladi bu tekshirishlar tibbiyotda umum qabul qilingan qoidalar va usullar asosida o'tkaziladi bemorni ko'rishdan oldin undan so'rab surishtiriladi bunda uning shikoyatlari kasallikning davri sabablari og'riqning tavsifi va uning kuchi oldin o'tkazilgan davo turlari va ularning samarasi o'rganiladi yuz jah sohasidagi yallig'lanish jarayonlarida uning kelib chiqishi sababchi bo'lgan o'choqni ya'ni kasaltishni aniqlash lozim bu esa o'z navbatida patogenetik to'g'ri davo o'tkazishga yordam beradi agar xavfli o'smalar mavjudligidan shubha tug'ilsa u holda bu o'smaning o'sish tezligi og'rish og'rimasligi uning doimiyligi va vaqti vaqti bilan yo'qolib turishni aniqlash alohida ahamiyatga egadir bemorlarni tekshirayotgan vaqtda avvalambor bemorning nevrologik statusiga baho beriladi nevrologik statusi bor bo'lgan bemorlar ikkiga bo'linadi ya'ni nevrologik statusi normal hamda nevrologik statusi buzilgan bemorlar kasalligini nima bilan bog'lashi yoki nimadan keyin shikoyatlari paydo bo'lgani aniqlaniladi ya'ni so'rab surishtiriladi yuz simmetriyasiga ahamiyat beriladi yuz simmetriyasi bu juda ham zarur narsa bo'lib turli xil kasalliklarda pastki jag' singanida pastki jag' yoki yarim yuz sohasi flegmonalarda astimilitlarda turli xil jarohatlarda deformatsiyalarda patologik soha sog' sohaga nisbatan boshqacharoq bo'ladi mana shu o'zgacha xoslik asmetriya deb yuritiladi limfatik tugunlar palpatsiya yordamida tekshiriladi og'iz bo'shig'i ko'rigi amalga oshiriladi kontraktura simptomlari so'rak bezlarining holati perforatsiya mavjudligi aniqlaniadi qo'shimcha tekshirish usullari mikrobiologik tekshirish usullari artopan tomogramma mskt mrt ko'rib chiqiriladi. palpatsiya turli xil yallig'lanish kasalliklari bor bo'lgan bemorlarda bu misol tariqasida periodontitlar ya'ni periodont to'qimasining yallig'lanishi asosan jag' osti limfa tugunlarining shishi bilan kuzatiladi shunda palpatsiya jarayoni iyak osti sohasidan pastki jag'ning burchak sohasiga qarab davom ettiriladi undan so'ng esa bo'yinga va bo'yindan quloq orti sohasi yaxshilab tekshiriladi tekshirish jarayonida ikkita barmoq ya'ni ikkinchi hamda uchinchi barmoqlar chuqur to'qmalar ichiga botishi kerak shundagina limfa tugunlardagi o'zgarishni sezish mumkin hisoblanadi rentgenografiya quyidagi suratlarda biz yettinchi hamda sakkizinchi tish undan tashqari 3-chi uchinchi tishning retensiasini ko'rishimiz mumkin rentgenografiya bu juda ham ishonchli usul bo'lib tishlarning holati ildiz holatini ko'rishga sharoit yaratib beradi 5 d 2 mini dent apparatlari dental rentgen uchun qo'llaniladi kotelnikov 1970 ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda tangentsial proeksiyada rentgen olish usullarini yusupov usuli 1982 ming to'qqiz yilda qiyshiq kontakt proyeksiyasi usulini makkol va makvol og'iz bo'shig'i tubini tushirish usullarini keng qo'llanib kelishgan bulardan tashqari tashxis uchun maxsus morfologik tekshiruv usullari ham qo'llaniladi ular ikki xil bo'ladi sitologik hamda gistologik biopsiya tekshiruv usullari bu qo'shimcha tekshiruv usullari stomatolog vrachlar tomonidan o'tkazilib kasallik tashxisi uchun muhim hal qiluvchi ahamiyat kasb etadi kasalliklarni keltirib chiqaruvchi mikroorganizmlar ularning turli xil antibiotiklarga bo'lgan sezgirligini aniqlash uchun bakteriologik tekshiruvlar o'tkaziladi bulardan tashqari immunobiologik tekshiruvlar komplimentning qo'shilishi yoki vasrma reaksiyasi siflis kasalligini aniqlash uchun qonning klinik tahlili tekshiruvlari qon va siydikdagi qand miqdorini biximiyaviy usulda o'lchash qandli diabet kasalligida kabi qo'shimcha tekshirish usullari ham o'tkazilishi mumkin zarur bo'lsa meda shirasi va so'lak ham tekshiriladi quyidagi suratda avvalambor sitologik tekshirish usulini ko'rishingiz mumkin bunda oynaga maxsus surtma olinyapti surtma shaklida so'lak qon yiring turli xil ajralmalarni olib oynaga surtilib va tekshirishga yuboriladi undan keyingi suratlarda gistologik tekshiruv usullarini ko'rishingiz mumkin va bunda ma'lum bir to'qimaning bir qismi kesib olinadi da natriy xlor formalinga solinib flakonga gistologik tekshiruvga yuboriladi va buning javobi ikki soat ikki kun bir hafta ichida keladi quyidagi suratda bakteriyalarga bo'lgan sezuvchanlik maxsus peti asboblarida mikroblarga bo'lgan sezuvchanlikni ko'rish mumkin ortopantomografiya rentgenologik tekshiruvning o'ziga xosligi shundaki unda barcha yuz suyaklari bir tekislikda joylashadi va ko'riladi mskt to'qimaning ichki qismini qavatma qavat, qavat ko'rish imkonini beradi bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yilda godfri nobel mukofotini olgan va asosan qattiq to'qimalarda tekshirishda qo'llab kelgan mrt magnita resonans tomografiya ichki a'zolarni tekshirishda qo'llaniladi asosan yuqmshoq to'qimalarni tekshirishda as qotadi quyidagi suratda shifokor o'z bemorini ortopantomografda ortopantomografiya amaliyotini bajaryapti va yuqoriichgi jag' hamda pastki jag'dagi barcha tishlarni bir yasillikda ko'rish imkonini beradi keyingi suratda mskt rentgen nurlari asosida va mrt elektromagnit to'lqinlar asosida ishlaydigan uskunalar bunday olib qaraganda ularda hech qanaqa farq yo'qligini ko'rish mumkin kasallik tarixini to'ldirish quyidagi kasallik tarixi blankasi asosan ambulator sharoitdagi bemorlarga beriladi va unda ism sharifi jinsi tug'ilgan yili manzili telefon nomeri umumiy holati va ish joyi ko'rsatib beriladi ichki varaqlarida albatta shikoyati ananez statusobekti va status lokalis yoziladi diagnoz yozilib birlamchi davolash terapiyasi belgilab beriladi har bitta bemor uchun xuddi shu formadagi xuddi shu shakldagi kasallik tarixi kartasi yozib boriladi shu bilan bugungi mavzumiz o'z yakunini topdi e'tiboringiz uchun katta rahmat